Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'ylab рейсовый avtobuslarimiz qatnovda. Kimda kim shunaqa zamonaviy, zamonbop avtobuslarga ketmoqchi bo'lsa, +7 966 270 55 55 raqamlarini qoldirib o'tganmiz. Avtobuslarimiz bizda рейсовый hisoblanib, kuniga reyslarimiz mavjud. Nima deysiz, akajon? Yaxshi, aka. Ishonchli. Чётко, ishonchli. Mana vaqti bo'lib bo'lmay ketyapsizlar, to'g'rimi? Albatta. Bu avtobuslarimiz to'lsa to'lmasa yuradi, chunki рейсовый avtobus hisoblanadi. Nima deysiz, aka? Zo'r, zo'r, aka. Ishonchlimikan? Ishonchli. Aka, nima deysiz mana? Albatta zo'r. Tavsiya qilasizmi vatandoshlarimiz? Albatta tavsiya qilamiz. Ko'rib turibsizlar. O'zbekiston nomerdamikan, aka, avtobus? Ha, O'zbekiston nomerda, Toshkent nomerda. Borib kelinglar, zo'r ekan avtobus. Maza qilib ketasizlar, komfort ekan. Komfort reyslarimiz. Ekranda raqamlarga murojaat qilib, o'zinglar batafsil kerakli savollarga batafsil ma'lumotlar olishinglar mumkin. Tanlovda adashib qolmanglar, akalar, har xil videolarga aldanib qolmanglar. Mana ishonchlimikan, akalar, avtobusimiz? Albatta. Чётко, mana ko'rib turibsizlar. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.